Va nihoyat yurtimizga ham katta futbol havosi kirib kelmoqda. 15-mart soat 21:15 da Qarshining Nasaf jamoasi Abu Dabining Banias klubi bilan Chempionlar Ligasi play-off bahsida maydonga tushadi. O'yinda g'alaba qozongan tomon Osiyo Chempionlar Ligasi yo'llanmasiga ega chiqadi va Qatarning Al Saad, Saudiyaning Al Faysali va Yordaniyaning Al Wehda jamoalari bilan E guruhida bellashadi. Uchrashuvdan oldin qarshiliklarning imkoniyatlari yuqori baholanmoqda. Ammo Banias klubining umumiy transferi bahosi Nasafnikidan 2 barobar qimmatligi va klub bir necha saviyali legionerlarga ega ekanligini unutmasligimiz lozim. Roziqul Berdiyev jamoasi Osiyo yashil maydonlarida o'zining namunali o'yinlari bilan muxlislar e'tiborini qozongan. Soddaroq qilib aytganda, Nasaf xalqaro o'yinlarda o'z muxlislarini uyaltirib qo'ymagan. Nasaf Abu Dabiga to'liq tarkibda yo'l olgan va jamoa asosiy tarkibida jarohat olganlar yo'q. Birgina himoyachi G'olib G'aybullayev ertangi o'yinda ishtirok eta olmaydi. Vakillarimizga yurtimizda mavsum endi boshlangani pand berishi mumkin. Negaki Birlashgan Arab Amirliklarida mavsum allaqachon yarmidan o'tib bo'lgan va Banias futbolchilari hozirda o'zlarining eng yuqori sport formasiga chiqib ulgurishgan. Jamoa so'nggi 3 o'yinni g'alaba bilan yakunlagani klubning hozirgi sport formasi va ruhiy holati ajoyib ekanligidan dalolat. Qarshiliklar uchun 2022-yil mavsum oson boshlanmadi. Dastlab kubok finalida Paxtakordan mag'lub bo'lgan jamoa keyinchalik Superliga startida Navbahor bilan, keyin esa Metallurg bilan qiyin kechgan o'yinlarda durangga erisha oldi xolos. Balki bu Banias bilan o'yinga bo'lgan tayyorgarlikning bir qismidir. Nasaf futbolchilari o'tgan 2 o'yinda kuch tejab harakatlangan bo'lishi ham mumkin. Qarshiliklar yangi mavsum oldidan oldingi mavsumlardan farqli ravishda jamoa yetakchilarini tarkibda saqlab qola oldi. Bu esa Berdiyevda kelgusi o'yinlarda sinalgan taktik usullardan bemalol foydalanishga imkon beradi. Hozirda chempionatda 6-o'rinda borayotgan Abu Dabiliklarning yarim himoya va hujum chizig'i vakillari sifatli o'yin namoyish qilishadi. Hujumlar asosan braziliyalik chap qanoti vingeri Joao Victorning qanotidan amalga oshiriladi. Markaziy hujumda harakat qiluvchi 1.90 m bo'yiga ega shvetsiyalik forward Kieza Telin 2-qavatda Nasaf himoyasiga bosh og'riq bo'lishi mumkin. Umuman Banias safida jami 10 ta legioner harakat qiladi. Klubning umumiy transfer bahosi deyarli 16 million yevroga teng. Solishtirish uchun biznikilarning umumiy qiymati 8 million yevro atrofida. Ammo futbolda doim ham qimmat tarkibga ega jamoa g'alaba qozonavermaydi. O'yinda Nasaf hujumi vakillariga nisbatan osonroq bo'lishi kutilmoqda. Negaki Banias himoyasi havas qilgulik darajada kuchli emas. Saviyali jamoalarga qarshi o'yinlarda o'tkazib yuborilgan gollar bunga yorqin dalil. Ushbu bahsda Nasafga jamoaviy o'yin va maydon markazidagi ustunlik g'alabani taqdim qilishi mumkin. O'yinda ikkala jamoa ham o'zining uy liboslarida maydonga tushadi. Uchrashuvni Iroqlik hakamlar brigadasi boshqarib boradi. Bosh hakam Ali Sabah Addai va unga qanotlarda hamyurtlari Haydar Abdul Hassan va Amir Davudlar yordamlashib boradi. O'yindan oldingi matbuot anjumanida Nasaf ustozi Roziqul Berdiyev va yarim himoyachi Akimal Mazgavoylar o'z fikrlarini bildirib o'tishdi. Roziqul Berdiyev: "Ertangi bellashuv haqida gapiradigan bo'lsam, jamoalar kerakli natija uchun kurashadi. Banias jamoasini o'rganganimizda shunga amin bo'ldikki, jamoa jiddiy va yaxshi saviyadagi futbolchilarga ega. Banias jamoasi ishtirokidagi bir nechta o'yinlarni ko'rib chiqdik, ularni o'yin uslubi bizga yoqdi. Lekin Nasaf ko'rsatayotgan futbol ham ko'plab muxlislarga xush keladi. Ertangi bahsda biz musobaqani guruh bosqichida davom ettirish ishtiyoqida maydonga tushamiz. Bizga ertangi o'yinda faqat G'olib G'aybullayev yordam bera olmaydi. Qolgan futbolchilarning barchasi ertangi bellashuvga tayyor", deydi qarshiliklar ustozi. Akmal Mazgavoy: "Ertangi bellashuvga yaxshi tayyorgarlik ko'rdik. Banias jamoasini yaxshi o'rgandik. Ular safida yaxshi futbolchilar harakat qilishadi. Biz ertangi bellashuvda faqat g'alaba uchun maydonga tushamiz. Faqat g'alaba uchun. Raqibning qaysi chiziqlari kuchsiz? Bu haqida gapirish noo'rin deb bilaman. Biz bu jamoaning kuchli va kuchsiz tomonlarini o'rganib chiqdik. Lekin bu haqida bu yerda muhokama qilmoqchi emasman. Biz bu jamoa ishtirokidagi bir necha o'yinni ko'rdik va bu haqida o'z xulosamizga egamiz", deydi Akmal Mazgavoy. "Bizda esa hozircha shular, qadrli do'stlar. Sog' salomat bo'ling. Ertangi o'yinda vakillarimizga omad tilaymiz."